xor uchquni hech qaysisini shakli, surati, rismkasi bir-biriga o'xshamas ekan. Birodarlar, bir siqim qorni ichida qancha qoidalar uchquni bor. Subhanalloh deyishlikdan boshqa choramiz qolmaydi. Agar tafakkur qilsak, fikr yuritadigan bo'lsak. Hozir yer yuzida 6 milliarddan ko'proq odam bor. Birontasi bir-biriga o'xshamaydi. Mana shu narsani o'zi ham insonni Allohning huzurida karomati borligini dalili. Har bitta odam o'zgacha. Yuzini tuzilishi, ko'zi, quloqi, burni, ovozi, hidi, vaholanki fiziologiyasi bir xil. Oyog'i, ichki tuzilishi, yaralishi fiziologiyasi bir xil, shu vaqtning o'zida bir-biriga umuman o'xshamaydi. Bironta odamning ko'zini setchatkasi boshqa bir odamga o'xshamaydi. O'shuning uchun hozirgi kundagi eng zamonaviy quloqlarga mana shu ko'zni setchatkasini o'qitgan lazerlarni qo'yib qo'ygan. Ko'zini tutadi, lazer o'tadi, ochiladi.